Oliy Majlis Senatining 7-yalpi majlisi bo'lib o'tdi. Senatorlar 7 ta yangi qonun va boshqa muhim ijtimoiy-iqtisodiy masalalarni ko'rib chiqishdi. Xususan, aholini tabiiy gaz bilan ta'minlashdagi muammolar to'g'risidagi parlament so'rovi natijalari muhokama qilindi. Shu va boshqa eng muhim jihatlar haqida navbatdagi lavhada tanishasiz. Muhokamalar avvalida nogironligi bo'lgan shaxslar huquqlari to'g'risidagi qonun. Nogiron so'zi o'rniga nogironligi bo'lgan shaxs atamasidan foydalanishni nazarda tutuvchi mazkur hujjatda bugungi kunda mamlakatimizda istiqomat qilayotgan 800 mingga yaqin nogironligi bo'lgan shaxslar uchun obyektlar va xizmatlarning qulayligini ta'minlash, ularning binolar, inshootlar, transport, axborot hamda aloqa vositalaridan boshqa fuqarolar bilan teng ravishda foydalanishi uchun shart-sharoitlar yaratish ko'zda tutilgan. Aytilishicha qonun kuchga kirishi bilan tibbiy tekshiruv komissiyalari faoliyati takomillashadi. Murojaat qiluvchi 10 kalendar kunida xulosani oladi. Xalqaro mezonlardan kelib chiqib, mamlakatimizda nogironligi bor shaxslar uchun to'siqsiz muhitni shakllantirishimiz kerak deyildi muhokamalarda. Xalqaro tijorat arbitraji to'g'risidagi qonunni muhokama qilish chog'ida uning qabul qilinishidan ko'zlanayotgan maqsad nizolarni ko'rishda xo'jalik yurituvchi subyektlarning sarf xarajatlarini qisqartirish, arbitraj hal qiluv qarorlarini tan olish hamda ijro etish mexanizmlarini belgilash, xalqaro shartnomalarning nizoli masalalarini hal qilishda mamlakatimizning obro'sini oshirish kabi masalalar ekanligi aytib o'tildi. Qonunda asosiy e'tibor arbitraj kelishuviga qaratilgan. Uning tushunchasi, shakli va mazmuni, nizo mohiyati bo'yicha sudga berish tartibi batafsil yoritib berilgan. Jumladan, qonunda arbitraj bitimi yozma shaklda, shartnomadagi arbitraj sharti yoki alohida bitim tarzda tuzilishi hamda unda muayyan arbitraj nomi, arbitrlar soni, arbitraj muhokama o'tkaziladigan joy, tili, qo'llaniladigan normalar, shuningdek boshqa ma'lumotlar ko'rsatilishi mumkinligi belgilangan. Atroflicha muhokamalardan so'ng qonun ma'qullandi. Navbatdagi masala narkologik kasalliklar profilaktikasi va ularni davolash to'g'risidagi qonun bo'lib, unda birinchi navbatda psixoaktiv moddalarning tarqalishi va notibbiy iste'mol qilinishiga, shu jumladan alkogolni suiiste'mol qilish sabablari va shart-sharoitlarini aniqlash, bartaraf etishga qaratilgan ijtimoiy, ma'rifiy hamda tibbiy psixologik tadbirlarni amalga oshirish ko'zda tutilgan. Shu bilan birga qonunda mahalliy davlat hokimiyati va mehnat organlari narkologiya muassasalarida davolanib chiqqan shaxslarni maishiy turmushga moslashtirish, qolaversa ularning bandligini ta'minlash masalalarida ko'maklashish lozimligi ko'rsatib o'tilgan. Qonun 10-chi moddasida ham mehnat organlarini narkologik kasalliklar profilaktikasi ishtirok etish belgilangan. Prezidentimiz yaqinda 7 avgustdagi 48-94 sonli qarori bo'yicha, ya'ni ishsiz, kambag'al va ijtimoiy himoyaga muhtoj bo'lgan aholi qatlamlari uchun ishlan bandligini ta'minlash, kasbga o'qitish, tadbirkorlikka jalb etish bo'yicha chora-tadbirlar belgilangan. Ana shu qarorga muvofiq marhamat mona markazlari, shahar va tumanlarda kasbni o'qitish markazlari, mahalla darajasida kasbni o'qitish maskanlarida haydovchisi 200 ga yaqin, mana shu yerda ham ana shu shaxslar uchun ularga kasb hunarga tayyorlash dasturi amalga oshiriladi va ular albatta ishsiz bo'lgan taqdirda ular ishsiz, ishsizlik bo'lgani uchun bandlik ko'maklar jamg'armasidan ularni kasbga o'qitish xarajatlari qoplab beriladi. Yalpi majlisda Moliya vazirining davlat byudjetining 2020 yil birinchi yarim yillikdagi ijrosi to'g'risidagi axborot ham eshitildi. Aytilganidek, davlat byudjetining birinchi yarim yillikdagi ijrosi 2020 yil uchun O'zbekiston Respublikasining davlat byudjeti to'g'risidagi qonunda belgilangan byudjet parametrlari doirasida bajarilgan. Mamlakatimizda koronavirus infeksiyasi tarqalishining oldini olish bo'yicha ko'rilgan chora-tadbirlar natijasida davlat byudjetining 2020 yil 6 oylik daromadlari 58.2 trillion so'mga yoki tasdiqlangan yillik parametrlarga nisbatan 45.3% ga ijro etilgan. O'sha inqirozga qarshi kurash jamg'armasi tomonidan ijtimoiy nafaqalar uchun ajratilgan mablag'lar aynan shu ehtiyojmand oilalar qolib ketib, asossiz tayinlangan nafaqalarni tayinlanganligini ko'rishimiz mumkin. Maqsadsiz to'langan, tayinlangan o'sha xarajatlarni undirish bo'yicha aynan siz tomoningizdan qanday chora-tadbirlar amalga oshirilyapti? Noto'g'ri ishlatilgan mablag'lar bo'yicha tegishli choralar ko'rib ko'rilishi bilan birga buni hozirgi kunda mazkur tartibda ishlash davom etadigan bo'lsak, uni to'liq bartaraf eta olamiz deb eta olmaymiz. Aynan shu maqsadda bunaqa kamchilikni oldini maqsadida demak rahbarimiz topshirig'iga asosan O'zbekistonda demak umuman barcha ijtimoiy to'lovlarni kam ta'minlangan oilalarga davlat tomonidan har qanaqa to'lanadigan mablag'larni to'lashni demak elektron tizimi yaratilmoqda. Mazkur demak yagona ijtimoiy avtomatlashtirilgan reyestrga barcha viloyatlar ulanadi. Mana shu dasturni to'liq yil oxirigacha ishga tushirish siz yuqorida aytib o'tilgan kamchiliklarni oldini olishga yordam beradi hisoblaymiz.
Muhokamalar davomida hisobot davridagi qator kamchiliklar ham aytib o'tildi. Masalan, aniqlangan qo'shimcha daromadlarga nisbatan 51.7 milliard so'mlik mablag'ning byudjetga undirilishi ta'minlanmagan. Bu borada xalq vakillari, senatorlar va mahalliy kengashlar deputatlari ham e'tiborli bo'lishlari talab etiladi. Aholi bilan muntazam muloqot qilish orqali ana shunday tizimli muammolarni o'rganib borish va bugungi kabi muhokamalarda hududlardagi dolzarb muammolarni dadil o'rtaga tashlab, muhokama qilib, chora ko'rish talab qilinadi. Hozir mahalliy kengashlar ham faol bo'lish kerak bu bo'yicha. Barchamiz bitta haqiqatni yaxshi anglab yetishimiz kerak. Byudjet mablag'i bu xalqning mablag'i. Uni talon-taroj qilish ko'pning haqqiga xiyonat qilish demakdir. O'zbekiston Respublikasining ayrim qonun hujjatlariga o'zgarish va qo'shimchalar kiritish to'g'risidagi qonun ham yuqori palata a'zolarining qizg'in muhokamalariga sabab bo'ldi. Aytilishicha, xotin-qizlarni tazyiq va zo'ravonlikdan himoya qilish to'g'risidagi qonun bilan himoya orderi ta'sis etilgan edi. Lekin ushbu himoya orderida nazarda tutilgan cheklovlarni bajarmaganligi uchun qonun hujjatlarida javobgarlik masalasi ochiq qolgan. Qonun bilan bunday harakatlar uchun ma'muriy javobgarlik belgilandi. Yalpi majlisda xalq deputatlari kengashlari faoliyati takomillashtirilishi munosabati bilan O'zbekiston Respublikasining ayrim qonun hujjatlariga o'zgarishlar kiritish to'g'risidagi qonun ham muhokamalar markazida bo'ldi. Hujjat bilan mahalliy davlat hokimiyati to'g'risidagi qonunga kiritilayotgan o'zgarishga ko'ra, xalq deputatlari viloyat, tuman hamda shahar kengashi faoliyatiga tashkiliy, texnikaviy va boshqa jihatlardan xizmat ko'rsatish vazifasi hokimliklar apparatidan tegishli xalq deputatlari kengashi kotibiyati zimmasiga o'tkazilmoqda. Qizg'in muhokamalardan so'ng yuqori palata a'zolari qonunni ma'qullashdi. Senatning 7-chi yalpi majlisida Konstitutsiyamizning 69-78 moddalariga hamda O'zbekiston Respublikasining ma'muriy hududiy tuzilishi to'g'risidagi qonunining 18-chi, 23-chi va 25-chi moddalariga muvofiq Toshkent viloyati Zangiota, Quyichirchiq, Yangiyo'l va O'rtachirchiq tumanlarining, Toshkent shahri Sergeli va Bektemir tumanlarining, shuningdek Toshkent viloyati va Toshkent shahrining chegaralarini o'zgartirish hamda Toshkent shahri tarkibida Yangi hayot tumanini tashkil etish to'g'risidagi Oliy Majlis Senatining qarori tasdiqlandi. Yangi hayot tumaniga avvalo Toshkent shahridagi Sergeli hamda Bektemir tumanlaridan 2000 gektardan ortiq yerlar, Toshkent viloyatidan Zangiota, Yuqori Chirchiq, Yangiyo'l, Quyichirchiq tumanlaridan yerlar qo'shilib, jami 4000 gektardan ortiq yerda yangi hayot tumani tuzilmoqda. Shuningdek, majlisda Namangan viloyatining Namangan shahar tarkibida Davlatobod tumanini tashkil etish to'g'risidagi qaror ham tasdiqlandi. Senat a'zolari Vazirlar Mahkamasiga ilmiy faoliyatni rivojlantirish uchun ko'rilayotgan choralar holati haqida parlament so'rovi yuborish to'g'risidagi masalani ham ko'rib chiqdi. O'rganish va tahlillarga ko'ra, innovatsion rivojlanish strategiyasida 2021 yilgacha ilm-fanga ajratiladigan mablag'lar yalpi ichki mahsulotning 0.8%gacha oshirilishi belgilangan bo'lsa-da, bu ko'rsatkich 2018-2020 yillarda turg'un darajada 0.15% miqdorida qolmoqda. Ilm-fan sohasiga ajratilgan moliyalashtirish bugungi kunda yalpi ichki mahsulotga nisbatan 0.2%ni tashkil etadi. Yuqoridagi kabi holatdan kelib chiqib, Senatning Fan, ta'lim va sog'liqni saqlash masalalari qo'mitasi Vazirlar Mahkamasiga tushuntirish berish talabini qo'ymoqda. Oliy Majlis Yuqori palatasining 4-chi yalpi majlisida hokimlar tomonidan qarorlar qabul qilinishida qonun hujjatlariga rioya etilishi holati yuzasidan Vazirlar Mahkamasiga parlament so'rovi yuborish to'g'risida qaror qabul qilingan edi. Yig'ilishda ushbu parlament so'rovi natijalari ham muhokama qilindi. Bugungi yalpi majlisimizda biz mahalliy kengashlarda mustaqil yuridik shaxs sifatida ularning kotibiyatini tuzish masalasini hal qildik. Davlatimiz rahbari mana o'zlarini bizga bo'lgan parlamentga bo'lgan murojaatida aytib o'tganidir. Mahalliy ijro hokimiyatidan vakillik hokimiyatini ajratishimiz kerak, ya'ni kengashlar hokimiyatidan ajralishi kerak. O'shaning uchun bu birinchi bosilgan qadamimiz bo'ldi. Ya'ni mahalliy kengashlar kotibiyatlarida tashkil qilindi. Ikkinchi qadamimiz bo'lib mahalliy kengashlarni biz ijro hokimiyati organlaridan ajratish masalasini g'oyasini ilg'or surib ko'rib chiqishimiz lozim bo'ladi. Undan keyin esa balkim o'sha bilan bir jarayondan keyin undan keyin mahalliy ijro hokimiyati rahbarlari hokimlar saylanishi to'g'ridan-to'g'ri xalq tomonidan saylanish masalasi ham albatta o'rganiladi. Muhokamalar davomida parlament so'rovida keltirilgan muammolarni bartaraf etishga qaratilgan chora-tadbirlarni Vazirlar Mahkamasi tomonidan davom ettirish zarurligi ta'kidlandi. Mazkur masala yuzasidan tegishli qaror qabul qilindi. Majlisda jami 7 qonun, 8 masala ko'rib chiqildi. Ma'qullangan qonunlar amalda qo'llansa, fuqarolarimiz, ayniqsa tadbirkorlarimiz manfaatlari himoya qilinadi. Yoshlarimiz sog'lig'i mustahkamlanib, nogironligi bo'lgan shaxslarning hayotga integratsiyalashuviga erishiladi. Shuning bilan Oliy Majlis Senatining 7-chi yalpi majlisi o'z nihoyasiga yetdi.